Yani bittesi mevzu kılıyaptıken hadis-i şerifte keledi. Sizler uzaylardan aldığın günlerinin arkasından ilgilenirsiniz. Dab diye hayvan var o dab. İçki merdi kettes. İçki merme sözü. İçki merge okşaydı görünüşü lakin kette oladı. İçki mer de tercüme kılış ne doğru buladı onu. Çünkü içki mer umman başka hayvan. O kumurska yedi. Ama bu dab ot yedi. O çünkü bunu halal kılın yani ilgiler. Halal bu. O şey dab diye hayvan yer kevlep kiledi de. Cuhur deyip indet edi. Dab ning iniga kirsa sizlar boshqa ummatlarga shunaqa yergashasizlarki ular agar shu zobning iniga kirsa orqasidan kelasizlar degan. O'sha hadisda aytibdi bir kishi. O'sha bir ahmoqona ish qilsa ahmoqona ish qilaverasizlar degan u. Ko'r uni. Chunki zobning inida nima bo'lmaydi, insonga foydali narsa bo'lmaydi. Qilar shuni. Vo buni misoli hayotimizda ko'rib turibdi. Biroq yechinishni olyapti-yu. Umuman ahmoqning ishi, yechinishni o'zi ahmoqlik. O'sha ahmoqlikka ergashib, boshqalarga ergashasizlar shu darajada deb aytganlar. Shu hadisni aytibdi birov. Aytib orqasidan bu hadisni Tabaroniy rivoyat qilgan degan gapni aytmoqchi bo'lib, Axrojahu Tabaroniy degan. Axrojahu degani chiqardi degan. Ma'lumlarini qo'yib, ma'lumlarini rivoyat qilgan uchun chiqardi deyishgan. Ya'ni o'zini ilm mahzanidan falon hadislarni bizga olib chiqib rivoyat qilib berdi degan ma'noda. Shunga Axrojahu ishlaydi. Ma'nosi rivoyat qildi degan o'zi asli. Lekin lug'atda chiqardi degan. Ali voiz gapirib sizlar o'sha zob iniga kirsa orqasidan kirasizlar deb turib Axrojahu Tabaroniy chiqargan bu hadis debdi. Desa bittasi turib ta'sir bir savol bor deb. Tabaroniy shu zobni chiqarganmi indan debdi. Desa yo'q. Tabaroniy chiqardi degan Tabaroniy shu hadisni rivoyat qilgan degan debdi. Desa ikkinchisi turib bo'lmasa zobni kim chiqargan debdi. Desa yo'q, zobni hech kim chiqargan emas. Bu hadis rivoyat qilingan. Desa uchinchisi turib Tabaroniy zobni ijaraga olganmidi? Desa yo'q, zobni Tabaroniyga aloqasi yo'q. Desa to'rtinchisi turib olib u zobni inida Tabaroniy olib chiqmasa kim olib chiqadi o'zimiz? Desa oxiriki shart sallasini yechib jellarga ma'ruza qilmay o'layin deb ketib yuborib bir yo'l imomatni tashab boshqa qishloqqa o'tib o'sha yerda savdo qilib kesib chiqaring. İmamat taşa umman savdoga kirib ketdi. Keyin bir kun haligi mavza qilgan qishloqdan odam kelib qopdi bu yerga. Bu savdo qilayotgan joyiga. Mundoq qarab haliginga domla emasmisiz, xatib emasmisiz deb haligi savdogarga. Desa, "Yo, xatib emasman men. Xatiblik qilmaganmisiz?" debdi. "Bizning masjiddan bitta voiz bor edi. O'shanga ras o'xshaysiz ekan" debdi. Desa, "U hamki u ismi nima edi voiz?" debdi. Desa, "Ismini bilmadim-u, zapurishlik qilardi" dermiş. Esimda yo'q, zapurushlik qilardi demiş. Zob satardi demiş. O'shunaqa haligi ba'zida maqsad qolib ketib, xayol boshqa ketib qoladi. O'shaning uchun biz istaymizki, izchil fikrlashni o'rganish kerak, fikrni ushlab turish kerak. Uzun gaplar gapirilsa, shuni qaytib eshitish kerak. Qaytib eshitganda inson tushunadi. Endi aytadilarki, ana shunday taqvodor kishilarga beradigan lutfu marhamatini senga ham menga ham bersin deb turib, "Ken fa innaka qad karrarta alayya su'ala fi majmu'in yatadammanu at-ta'rif bi qadri al-Mustafa alayhi as-salam." Endi bu kishi shu xitob qilayotgan paytlarda kimga xitob qilyapti? Bizgami? Har qanday o'quvchigami? Yoki ma'lum shaxsgami desa, ma'lum shaxsga shunday mavzuda kitob yozishni talab qilgan odamga aytyapti ekanlar. "Sen menga mana shu bobda payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni qadrlarini bildiradigan, shu mazmunni o'z ichiga oladigan bir kitob yozib berishimni qaytib-qaytib so'rading sen menga. Wa ma yajibu lahu min tawqilin wa ikramin wa ma hukmu man lam yuwaffi wajiba 'azimi zalika al-qadr." Rasul akram alayhissalotu vassalomni qadru qiymatlarini o'rgatadigan nisbatan bizdan lozim bo'lgan ulug'lash hurmatlarini bajo keltirish, u kishini haqlarini ado qilmagan, buyuk haqlarini ado qilmagan kishilarni hukmi nima bo'ladi? Yoki Rasululloh akram alayhissalotu vassalomni qadrlarini, martabalarini joyiga qo'ymagan, ozgina bo'lsa-da u kishining qadrlarini keltirishdan nuqsonga yo'l qo'ygan kishi haqidagi hukmlar nima bo'ladi? Mana shu mazmunlarni o'z ichiga olgan bitta kitobni yozishimni so'radik.